Assalomu alaykum azizlarim. Men keldim yana. Birinchi videodan keyin kommentlarni o'qidim va juda ham xursand bo'ldim. Sizlarga to'g'ri chiqqanidan, sizlarga yoqqanidan va davom qildirishni niyat qildim. Endi bugungi ko'radigan to'g'ritimiz ajralgan yuraklar uchun, ya'ni bir-birini yana topishi mumkinmi? Shu to'g'rida ochamiz. Agar yuragingizda bir insoningiz izi qolgan bo'lsa, bugun tarot orqali ruhiy bog'lanishingiz saqlanib qolganmi bilib olamiz. Qayta uchrashish imkoni bormi yoki yo'q, bu o'tmishda qoldimi yoki sizga o'tmish sabog'imi, shular to'g'risida ko'rib olamiz. Demak, bugungi mavzuyimiz biz qayta uchrashamizmi? Ya'ni ajralgan yuraklar uchun ketdik. Demak, bu raskladimiz 5 ta kartadan iborat, ya'ni 5 ta savol bo'ladi. Birinchi savolimiz, ajralish sababi nima edi? U hozir qayerda? Uni yuragi nima deyapti? Uchinchisi, qayta uchrashish ehtimoli bormi? To'rtinchisi, siz uchun qanday dars bo'ldi bu munosabat? Va eng oxirgi 5-chi savolimiz, kelajagilar qanaqa? Demak azizlarim, mana kartalarimizni ochib oldik. Birinchi kartamiz, ajralishning asl sababi nima? Demak, ajralishning asl sababi, bu karta sizda muvozanat yetishmagan. Bir tomon haddan oshib ketgan, ikkinchi tomon ortiqcha sabr qilganini ko'rsatyapti bu kartada. Sizlarning munosabatlaringizda hissiy yoki energiyaviy balans buzilgan, ya'ni balans bo'lmagan. Balki siz ko'proq berdingiz, u kamroq berdi, yoki siz ichki tinchlikka intilayotganingizda u o'zini betayin, ya'ni o'zini hissiz yo e'tiborsiz tutdi sizga. Shunaqa bo'lgan ajralishingiz sababi. Bu ya'ni bir-birini tushunmasdan gaplashgan ikki qalbni ifodalayapti. Bu kartadagi bu suvsiz gul hisoblanadi-da, bu endi o'zini ma'nosida. Bir-biringlarni umuman tushunmagansizlar. Muhabbat bor bo'lgan, lekin saqlab qolish uchun yetarlicha muvozanat qila olmagansizlar. Ya'ni ikkalangiz ham bir xil uyg'unlikda bo'la olmagansizlar. Ya'ni sevgi bo'lgan, uyg'unlik shakllanmagan o'sha payt. Tushunmagansizlar bir-biringizni. Biringiz ko'proq sevgansiz. Qaysidir biringiz ko'proq sevgansiz, ikkinchingiz tushunmagansiz. Xullas shunaqa. Ikkinchi kartamiz, bu Koroleva Pentakli, tangalar qirolichasi, juda chiroyli va ilohiy ayollar kartasi hisoblanadi bu karta. Bu kartamizning savoli, u hozir siz haqingizda nima o'ylayapti? U hozir sizni juda ham sadoqatli, g'amxo'r, qadrlasa arziydigan ayol sifatida eslayapti. Siz unga uy, tinchlik, ishonch manbai bo'lgansiz. Balki sizni tushunmasdan ketgan bo'lishi mumkin, lekin vaqt o'tib u buni juda ham qattiq tushunyapti. Bu oddiy ayol emas edi. Meni yuragimdagi halovatni, yuragimdagi barqarorlikni yo'qotdim deb o'ylayapti. U sizni eslaganda ko'proq mehringizni, keyin juda ham sabrli ayol bo'lgan ekansiz, sabringizni, o'zingizga bo'lgan e'tiboringiz haqida o'ylayapti. U
ya'ni o'zini shunday his qilyaptiki, qadringizni kech bilgan inson sifatida, ya'ni u sizni qadrini kech bilgan xazinasi, u meni xazinam edi deyapti-da. Judayam parishon holda sizni o'ylayapti. U sizni qirolicham edi deyapti, g'amxo'r edi deyapti. Uni qalbida qirolicha, g'amxo'r qirolicha sifatida turibsiz. U endi tushunyapti, siz unga faqat muhabbat emas, balki huzur, halovat berganingizni tushunyapti. Ich-ichidan juda ham qattiq sog'inyapti va qadrlashi kerak bo'lgan paytda qadrlamaganidan, tashlab ketganidan afsuslanyapti. Bu erkak eshitayotgan bo'lsa ayoli uchun, ayol eshitayotgan bo'lsa erkagi uchun, ajralganlar uchun deyilganda. Lekin uni yuragi sizni deb urmoqda, siz tomonga talpinyapti. 3-kartamiz bu Koroleva Mechey, qilichlar qirolichasi. Buni savoli u sizga nimalarni his qiladi edi. Bu juda murakkab, ammo chuqur karta hisoblanadi bu. Buni chuqurroq sharhlashga harakat qilaman. U sizni hozir aqlli, kuchli, hissiy jihatdan o'zini himoya qilayotgan ayol sifatida ko'ryapti. Uning yuragida sizga nisbatan hayratlanish ham bor, hurmat ham bor, lekin u sizdan bir tomondan qo'rqyapti ham. Chunki siz endi uni kechirmaysiz deb o'ylayapti. Endi uni alday olmayman deyapti, ya'ni alday olmaydi ham. Uni tushunib yetdi. Siz baribir haqiqatni ko'ra olishingizni tushunib yetdi. Shuni ko'ra oladigan ayolligingizni tushunib yetdi. Bu karta yana u hali hamon sizni sevadi, ammo bu sevgi endi hurmat bilan aralashib ketdi. Shuning uchun u hozircha jim, o'zini aybdor sezadi. U sizni o'ylayapti, juda ham o'zgargan, oddiygina sevib yashaydigan endi ayol yoki qiz emassiz u uchun. Siz u uchun qirolichasiz, hurmatga loyiqsiz. Уже shu hislarni boshidan o'tkazgan u. Xullas, uni yuragida tuyg'ulari bor. Avvalgidek beg'ubor emas deb o'ylayapti sizni. Kuchlangan, u kuchga to'lgan, o'zini asraydigan, haqiqatni ko'ra oladigan ayol sifatida ko'ryapti. Bu safar sizga yaqinlashish uchun qattiq mas'uliyat bilan o'zini aybdorlik hissini sezgan holda yaqinlashadi. To'rtinchi kartamiz Kolesnitsa. Bu karta azizlarim taqdir g'ildiragi deb ham nomlanadi. Buni savoli sal esimdan chiqdi. Buni savoli u qaytadimi, harakat qiladimi degan edi. Bu karta kutilmagan burilishlar, taqdiriy uchrashuv va vaqtni ifodalaydi. Juda ham kuchli ilohiy kartalardan biri bu. Chuqurroq sharhlab berishga harakat qilaman hozir. Taqdir hali o'zini so'zini aytmagan, ya'ni bu inson bu bilan tugamagan hali. Bu inson hayotingizga yana kirib keladi. Chunki sizlarni o'rtalaridagi aloqa oddiy emas, bu ya'ni taqdiriy aloqa. Balki hozir u jimdir, yo'qdir, telefon qilmayotgandir, xabar olmayotgandir, uchrashmayotgandir siz, ammo hayotdagi muhim burilishda, ya'ni ikkalanglar ham kutilmagan vaqtda u qaytadi sizga. Bu ya'ni
koinot rejasi bilan bog'liq. Bu taqdiriy uchrashuv bo'ladi. Lekin u qaytadi. Lekin bu siz uni chaqirganingiz uchun emas, taqdir g'ildiragi, ya'ni g'ildirak aylangani uchun qaytadi. Bu harakat siz kutmagan vaqtda, siz o'z hayotingizni yo'lga solib ulgurganingizda sodir bo'ladi. U holda siz tanlaysiz, qayta boshlash kerakmi yoki bu faqat o'tmish bo'lib qoladimi, o'shanda tanlov qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu karta yakuni yo'q, hali taqdiriy bir-biringlar bilan uchrashasizlar degani. Qaytishi mumkin. Siz ham, u ham o'zgargan bo'lasizlar. Kutilmagan burilishda qaytib keladi, sizga birinchi SMS yozadi. Yoki yo'lda uchrashasizlar. Oddiy aloqa bo'lmaydi, karmaviy, ruhiy, taqdiriy rishta bilan bog'langansizlar bu odam bilan. Ammo bu safar tanlov sizni qo'lingizda bo'ladi, go'zalim. Bu taqdirmi yoki sinovmi, buni vaqt ko'rsatadi. Oxirgi kartamiz Ritsar Kubkov. Buni savoli o'zi bu karta sevgi ritsari. Savoli bu munosabat sizga qanday ruhiy saboq berdi? U bilan davom etish kerakmi yoki ketish kerakmi? Ketish vaqti keldimi? Shu to'g'rida gapiradi. Bu karta yurakdan yurakka oqayotgan muhabbat, go'zallik, ehtiros, romantik o'sish, qalbni sevish orqali yuksaltirish belgisi. Endi bu raskladimiz oxirgi kartasi, sharhini to'liqroq tushuntirishga harakat qilaman. Bu munosabat sizni qalbingizda chuqurroq his qilish, o'zingizni qadrlash, muhabbatni ruhiy darajada anglashni o'rgatgan bu inson sizga. Siz bu sevgi bilan, bu sevganingiz bilan lazzatni emas, og'riqni ham his qilgansiz bir vaqt o'zida. Endi siz muhabbatda oddiygina ko'z, lab orqali emas, ruh orqali qarayapsiz-da siz. Bu inson hayotingizga his qilishni, kutishni, bardavom bo'lishni va o'zingizni sevishni o'rgatish uchun kelgan inson. Ammo bu ritsar, bu faqat kelgan, tuyg'u olib kelgan, lekin hali qirolichaga aylanishga tayyor bo'lmagan darajadagi erkak obrazi. Ya'ni bu kelgan, faqat o'sha tuyg'ularni sizga olib kelgan, his qildirgan, o'rgatgan. Shunaqa obrazda kelgan. Hali qirolga aylanib ulgurmagan. Bu nimani bildiradi? U bilan yana yo'l yurish ehtimoli bor degani. Lekin siz allaqachon ruhiy juftlikni, haqiqiy erkaklik darajasida qabul qiladigan ayol bo'lib ulg'aygansiz. Endi tanlov sizni qalbingizda. Tanlov sizni qalbingizda. Siz rozimisiz davom ettirishga, shu o'zingizga bog'liq. Bu munosabat sizga muhabbatni, tuyg'ular emas, ruh darajasida his qilishni o'rgatgan muhabbat bu. Endi siz sizga yaqin keladigan, yuragingizga yoqadigan har qanday erkakni qalbingiz, kuchingiz, yuragingiz, donolingiz orqali o'lchab, ularga baho berib bilyapsiz. Bu inson albatta yana qaytadi, yozadi, uchrashasiz. Hammasi sizga bog'liq bo'ladi. Lekin bu sevgi tugamagan. Yangi bosqichga o'tish arafasida turibdi. Qolishmi yoki ketish? Yana aytaman, bu aynan sizning tanlovingiz. Azizlarim, siz uchun atalgan raskladimiz bugungi shu edi. Agar sizga yoqqan bo'lsa, ma'qul kelgan bo'lsa, like bosasiz, komment yozasiz. Sizga qanaqa temalar qiziq bo'lsa, aytsangizlar, keyingiga tayyorlayman. Hammangizga rahmat.